Davlatimiz rahbarining 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi to'g'risidagi farmoni xalqimizning turmush farovonligini oshirish va tadbirkorlikni rivojlantirish borasidagi muhim amaliy qadamlardan biri deyish mumkin. E'tirofli jihati shundaki, mamlakatimizda bugungi kunda tadbirkorlikni rivojlantirish, o'rta va kichik loyihalarni amalga oshirish, yangi ish o'rinlari yaratish, kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolarni doimiy daromad manbayiga ega bo'lib, ularning turmush farovonligini yaxshilashga yo'l ochmoqda. Samarqand viloyatida 2022-2026 yillarga mo'ljallangan davlat investitsiya dasturi doirasida umumiy qiymati 1 milliard 160 million dollarlik 49 ta loyihalarni amalga oshirish belgilangan. Shulardan 2022 yilga jami 356.4 million dollarlik 49 ta loyiha doirasida jami 244.6 million dollarlik xorijiy investitsiyalarni jalb qilish belgilangan. Joriy yilning o'tgan 6 oy davri mobaynida 63.6 million dollarlik xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish rejalashtirilgan bo'lib, amalda qariyb 2 barobarga, ya'ni 128.9 million dollarga xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. Sanoat sohasida juda ko'p investitsiyalar o'zlashtirilmoqda. Ya'ni sanoat sohasida 123.4 million dollarlik, xizmat ko'rsatish sohasida 3.1 million dollarlik, qishloq xo'jaligi sohasida 2.3 million dollar tashkil qilmoqda. O'tgan yilni mos davriga nisbatan bu ko'rsatkich 153% tashkil qilmoqda. Ya'ni o'tgan yili 84 million bo'lgan bo'lsa, bu yil 128 million davriga chiqdik mos davriga nisbatan. Bu asosan hududlar kesimida olib qaraydigan bo'lsak, eng ko'pi Qo'rg'on tumanida 58 million dollar, Jomboy tumanida 27 million dollar, Ishxon tumanida 3 million dollar va Urgut tumanida 6 million dollarga to'g'ri kelmoqda. Davlatlar kesimida bu tahlil qilinganda eng asosiy xorijiy investitsiyalarning asosan eng katta qismi bu Xitoy davlatiga to'g'ri kelmoqda. Ya'ni 78 million dollar shu yil joriy yil 6 oy davrida Xitoy davlatidan kirib kelgan xorijiy investitsiyalar. Loyihalar kesimida qaraydigan bo'lsak, bu yil eng yirik loyihalarimizdan bittasi Qo'rg'on tumanida amalga oshirilayotgan xorijiy investitsiya ishtirokida amalga oshirilayotgan Qo'rg'on tumanidagi Xungan sement korxonasi bo'lib, bu sement ishlab chiqarishni tashkil etish loyihasi umumiy qiymati 340 million dollar, yaratiladigan yangi ish o'rinlari 800 tani tashkil qilib, 2022-2024 yillarga amalga oshirish rejalashtirilgan. Bugungi kunga qadar mana shu korxonada ya'ni 66 million dollarlik xorijiy investitsiyalar jalb qilinib, shundan 60 millioni o'zlashtirib bo'lindi. Hozir qurilish ishlari jadal davom etmoqda. Ushbu loyihamiz belgilangan muddatlarda amalga oshirish rejalashtirilgan. Ma'lumot o'rnida shuni aytish joizki, 2022 yilning birinchi yarmida Samarqand viloyatida belgilangan 63.6 million dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya va xorijiy kredit mablag'lari o'zlashtirish prognoz ko'rsatkichi 133% ga bajarildi. 2022 yilning yakuni bilan 43 ta loyiha bo'yicha 244.6 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish rejalashtirilgan. Bu 2021 yilning mos davriga nisbatan 107% demakdir. Sanoat sohasida 162.1 million dollar, xizmatlar sohasida 58 million dollar, qishloq xo'jaligi sohasida 24.5 million dollar xorijiy investitsiyalar o'zlashtirilishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda eng yirik korxonalarimizdan bittasi bo'lmoq bu Azametal Prof korxonasi bu 4-chi bosqich loyihasini amalga oshirmoqda hozir. Umumiy qiymati 40 million dollar va yaratiladigan ish o'rinlari 80 tani tashkil qiladi. Ushbu loyihamiz ham ishlar boshlangan. Hozirda amaliy ishlar olib borilmoqda. Va bundan tashqari har bir hududda yirik sanoat zonalari tashkil qilinmoqda. Ushbu sanoat zonalariga ham xorijiy investitsiyalarni jalb qilish bo'yicha amaliy ishlar olib borilmoqda. 300 gektarlik yer maydoni ajratilgan sanoat zonasi, barcha infratuzilmalar bilan ta'minlash va hozirda ushbu belgilangan yerda ajratilgan sanoat zonasida xorijiy investitsiyalarni jalb qilish bo'yicha amaliy ishlar olib borilmoqda. Ular bilan gaplashib, ularni olib kelib, mana shu lotlar bilan tanishtirilib va qanaqa loyihalar amalga oshirish to'g'risiga barcha ma'lumotlar berib borilmoqda. Hududiy investitsiya dasturi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar ham yomon emas. 2022 yilning birinchi yarim yilligida umumiy qiymati 517 milliard so'mlik 136 ta loyihalarni ishga tushirilishi rejalashtirilgan edi. Amalda qiymati 1 trillion so'mlik 293 ta loyihalar ishga tushirildi va 2500 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Ish o'rinlari rejaga nisbatan 1.3 mingtaga ko'pdir. Xususan, sanoat sohasida qurilish materiallari ishlab chiqarish sanoatida qiymati 104 milliard so'mlik 28 ta loyiha ishga tushirilib, 207 ta
kimyo sanoatida qiymati 60 milliard so'mlik 9 ta loyiha ishga tushirilib, 85 ta oziq-ovqat sanoatida qiymati 37 milliard so'mlik 5 ta loyiha ishga tushirilib, 114 ta ish o'rinlari yaratildi. Xizmat ko'rsatish va servis sohalarida esa savdo xizmatlarida qiymati 125 milliard so'mlik 60 ta loyiha ishga tushirilib, 270 ta mehmonxona xizmatlarini tashkil etish sohasida qiymati 31 milliard so'mlik 5 ta loyiha ishga tushirilib, 33 ta sog'liqni saqlash sohasidagi xizmatlarda qiymati 40 milliard so'mlik 15 ta loyiha ishga tushirilib, 88 ta ish o'rinlari yaratildi. Bundan tashqari, qishloq xo'jaligida parrandachilik sohasida qiymati 95 milliard so'mlik 9 ta loyiha ishga tushirilib, 92 ta chorvachilikni rivojlantirish sohasida qiymati 65 milliard so'mlik 14 ta loyiha ishga tushirilib, 58 ta uzumchilikni rivojlantirish sohasida qiymati 16 milliard so'mlik 26 ta loyiha ishga tushirilib, 160 ta ish o'rinlari yaratildi. Shu bilan birga davlatimiz rahbarining hududlarda tadbirkorlik loyihalarini moliyalashtirish mexanizmlarini yanada kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan shakllantirilgan loyihalarga muvofiq 2022-2023 yillarda qiymati 684 milliard so'mlik, shu jumladan 277 milliard so'mlik kredit mablag'lari hisobiga 164 ta investitsiya loyihalari ishga tushirilishi va 2045 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Samarqand tumanida qiymati 5114.4 milliard so'mlik 74 ta loyiha ishga tushirilishi belgilangan bo'lib, bu 3410 ta yangi ish o'rinlari yaratish imkonini beradi. Bundan tashqari, Ishtixon tumanida Xitoy davlatidan kirib kelgan investorning Samarkand Stone Trade Corporation kompaniyasida umumiy qiymati 10 million dollarlik tabiiy tog' toshini qayta ishlash loyihasi amalga oshirilib, ushbu loyiha doirasida bugungi kunga qadar 2.4 million dollarlik xorijiy investorlar o'zlashtirildi. Narpay tumanida ham xuddi shunga o'xshagan loyihamiz bor, ya'ni temir jihoz mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan amalga oshirilmoqda. Umumiy qiymati 13.5 million dollarlik bo'lgan armatura ishlab chiqarish loyihasini amalga oshirish doirasida bugungi kunga qadar 2.3 million dollarlik xorijiy investorlar o'zlashtirildi. Urgut tumanida ham YEK gilam korxonasi tomonidan gilam mahsulotlari va polipropilen ip ishlab chiqarish loyihasi doirasida umumiy qiymati 3 million dollarlik xorijiy investorlar o'zlashtirildi. Ushbu loyihalar dastur doirasida belgilangan muddatlarda ishga tushirish rejalashtirilgan va ishlar jadal ravishda olib borilmoqda. Jomboy tumanidagi Baxt Samarqand Tex MC tomonidan joriy yilda 25 million dollarlik loyihani amalga oshirish evaziga bugungi kunga qadar 25 million dollarlik aralash ip va ip kalava ishlab chiqarish bo'yicha loyihasini amalga oshirmoqda. Bu hozirgi kunga qadar 23 million dollarlik asbob-uskunalar yetib keldi. Bundan tashqari, Nurobod tumanida yirik loyihamiz bor. Bu loyiha Sholkov Agrohim O'zbekiston qo'shma korxonasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Umumiy qiymati 22 millionlik loyiha doirasida joriy yil boshidan 5.4 million dollarlik xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. Farhod Shifr MCJ tomonidan 2022 yilda ishga tushirish belgilangan ushbu loyiha doirasida shifr ishlab chiqarish loyihasida 2.6 million dollarlik xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. Jomboy tumanida, Samarqand tumanida Sanfruit xorijiy korxonasi tomonidan umumiy qiymati 10 million dollarlik, ya'ni meva va sabzavotlarni qayta ishlash loyihasini amalga oshirish evaziga joriy yilda 2.3 million dollarlik xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. Nurobod tumanida ham xuddi shunga o'xshagan loyihalarimiz bor. Nurobod tumanidagi, ya'ni Gamma Window System xorijiy korxonasi tomonidan amalga oshirilgan alyuminiy xomashyosidan profillar ishlab chiqarish loyihasi doirasida joriy yil boshidan 2.2 million dollarlik xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. Bu ishlarimiz albatta davom etyapti, doimiy ravishda. Sababi investorlar bizga doim kelishadi, biz ular bilan uchrashib, o'sha Samarqandni jozibadorligi, investitsion jozibadorligi to'g'risida doimiy ma'lumotlar berib borib, ularga qo'limizdan kelgancha yordamlashib, qaysi hududda qanday loyihalarni amalga oshirish mumkinligi to'g'risida ham ma'lumotlar doimiy tarzda berib boriladi. Ular bilan uchrashib, mana shunaqa uchrashuvlar doimiy tarzda amalga oshiriladi. 2022-yilning yanvar-iyun oylari uchun 256.3 million dollar eksport prognozi belgilangan. Shundan 194.6 million dollari, ya'ni 76.1% ni sanoat mahsulotlari hamda 61.6 million dollari, ya'ni 23.9% ni qishloq xo'jaligi mahsulotlari tashkil etadi. Amalda joriy yilning yanvar-may oylarida 224.3 million dollar miqdorida mahsulotlar eksportga chiqarilib, belgilangan reja 115% ga bajarildi. Bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 149% ga to'g'ri keladi. Shundan sanoat mahsulotlari eksporti 169.1 million dollar, ya'ni 113% va qishloq xo'jalik mahsulotlari eksporti 55.3 million dollar, ya'ni 119% ni tashkil etdi. 382 ta korxona tomonidan 47 ta mamlakatga mahsulotlar eksport qilingan. Jumladan Rossiyaga 42.6 million dollar,
Qozog'istonga 29.6 million dollar, Turkiyaga 27.9 million dollar, Tojikistonga 23.7 million dollar, Xitoy Xalq Respublikasiga 22.6 million dollar miqdordagi 414 turdagi tekstil, oziq-ovqat mahsulotlari, shuningdek metallar va ulardan tayyorlangan mahsulotlar, kimyoviy mahsulotlar hamda parrandalar uchun oziq-ovqat yem mahsulotlari eksporti amalga oshirildi. Joriy yilning yanvar-iyun oylarida viloyatdagi 89 ta yangi korxona tomonidan Afg'oniston, Qozog'iston, Rossiya, AQSh va Xitoy davlatlariga 11.2 million dollarlik mahsulotlar eksport qilindi. Ipak va paxtadan tayyorlangan matolar, sovutgich, kir yuvish mashinasi va boshqa maishiy texnikalar, yog'ochdan yasalgan mebellar, bolalar va kattalar uchun paypoqlar, ayollar uchun yozgi kiyimlar, tosh va marmar, holva, shokoladli shirinliklar, shirin quruq pechenye, qovurilgan kartoshka chipslar kabi oziq-ovqat mahsulotlari eksporti yo'lga qo'yildi. E'tirofli tomoni shundaki, eksport geografiyasi kengayib, Bahrayn, Tunis va Malayziya davlatlari bozorlariga yangi va yuqori qiymatli mahsulotlar kirib bordi. Yaqinda O'zbekiston Respublikasi prezidenti rahbarligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida eksportyor korxonalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasida bir qancha topshiriqlar berildi. Xususan, eksportyor korxonalarni GSP doirasida Yevropa ittifoqi davlatlariga eksportini amalga oshirishda xalqaro standartlarni joriy qilish topshirig'i berildi. Shu borada Samarqand viloyatida joriy yil yakunigacha 50% eksportyorlarni xalqaro standartlar bilan ta'minlash, 2023 yil 1 aprelgacha 100% o'sha xalqaro standartlarni joriy qilish belgilab olindi, yo'l xaritamizga kiritib olindi. Bu bo'yicha ishlar boshlandi. Hozirda 15 ta eksportyor korxonaga xalqaro sertifikatlarni joriy qilishdi. 100% lik xarajatlar qoplab berilib, ishlar boshlandi. Shu bilan birga viloyat eksport salohiyati o'tgan yilga nisbatan osh kuzatilyapti, amalga oshirilgan ishlar natijasida. Misol uchun yanvar-iyun oylarida 275 million dollarlik mahsulotlar eksportga chiqarilib, belgilangan reja ortig'i bilan bajarildi va o'tgan yilga nisbatan 150% tashkil etyapti. 30 ta eksportyor korxonalarga eksportni rag'batlantirish agentligi hamda tijorat banklari mablag'lari hisobidan ishlab chiqarish faoliyatini kengaytirish va xomashyo sotib olish maqsadida 281.5 milliard so'mlik miqdorda kredit mablag'i ajratildi. Shuningdek, eksportchi korxonalarga eksport faoliyatidagi xarajatlarni qisman qoplab berish yuzasidan jami 15.5 milliard so'm moliyaviy yordamlar taqdim etildi. 53 ta korxonaga eksport qilishda 10.3 milliard so'm miqdorida tashish xarajatlarini qoplab berish yuzasidan subsidiya ajratildi. 10 ta eksport qiluvchi korxonalarning xalqaro ko'rgazma va yarmarkalarda ishtirok etishi yuzasidan 685 million so'm, 16 ta korxonaga xalqaro standartlashtirish va sertifikatlashtirish tizimlarini joriy qilish yuzasidan 2.7 milliard so'mlik xarajatlari qoplab berildi. Meva sabzavotlar, to'qimachilik mahsulotlari va buyumlarni eksport qilish uchun zarur sertifikatlarni rasmiylashtirish bilan bog'liq xarajatlarni qoplab berish bo'yicha eksport qilish uchun rasmiylashtirilgan 5207 ta sertifikatlar uchun 1 milliard so'mlik xarajatlari qoplab berildi. 29 ta korxonaga garov sifatida sug'urta xizmatlaridan foydalanganda sug'urta mukofoti uchun to'lov xarajatlarini qoplab berish bo'yicha 813.7 million so'm miqdorida moliyaviy yordam ko'rsatildi. O'simliklar karantini inspeksiyasi tomonidan viloyatdagi 20 ta eksportchi korxonalarni Xitoy Xalq Respublikasiga eksport hajmlarini oshirish maqsadida ushbu davlatning karantin maxsus xizmati ro'yxatiga kiritishda amaliy yordam ko'rsatildi. Samarqand viloyatida hududiy investitsiya loyihalarining amaliyotga joriy qilinayotganligi va to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarning jalb etilayotgani tadbirkorlikni rivojlantirish, yangi ish o'rinlari yaratish, kambag'allikni qisqartirish va aholi turmush farovonligini oshirishga yo'l ochmoqda. Bu sa'y-harakatlar zamirida albatta mamlakat iqtisodiyotini yanada mustahkamlash va rivojlantirish, sifatli raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish, eksport hajmini oshirish, xalqni rozi qilish hamda inson qadrini ulug'lashdek ezgu va ulug'vor maqsadlar yotibdi.